Hozirda Yevropa davlatlari hamda Rossiyada yangi yilni nishonlashga katta taraddudlar ko'rilmoqda. Ammo ba'zi mamlakatlar bunga qarshi, xususan Islom respublikalari, yangi yil bayramidan oldin aktivistlar o'z ishlarini boshladi. Aynan bunday harakatlar Albaniyada uchramoqda. Aksiyachilarning plakatlarida shunday yozuvlar bor: "Agar sen musulmon bo'lsang, yangi yilni nishonlama." Ular qog'ozga tushirilgan bu yozuvlarni shaharning turli chekkalariga ilib chiqishmoqda. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan shunday bir hadis bor: "Agarda kimdir boshqa bir qavmga o'zini o'xshatsa, u ulardan biri bo'libdi." deganlar. Yangi yil bayrami o'zi xristian kulturasiga tegishli. Ushbu videoda foydali ma'lumot topsangiz, olamlarning Robbi Allohdan. Xato, kamchilik topsangiz, kamina xodimingizdan deb bilgaysiz.